kalimatan habibatanilaromanhmani rohim alhamdulillahi robbil alamin vaaltu vasalam ala ashrafil mursalin azizlar rasulimiz alayhi alayhissalotu vassalamning hayotlarini o'rganishda davom etib u zotning qalbiga xursandchilik kirgan damlar u zot ajib bir tabassum qilganlarini kulganlarini xursand bo'lganlarini eslashni davom etamiz shoyatki alloh taolo ala, rasulimiz alayhissalot vasallamning fayzlik xursandlik kunlarini bizga eslaganligimiz uchun hayotimizni mana shunday farovon go'zal qilishlikda bardavom qilsa rasulimiz alayhisalotu vassallamning sahobalarini hayotini o'rganganimizda juda ko'plari payg'ambarimiz alayhisalotu vassallam bilan o'ta yaqin munosabatda bo'lganligini bilamiz masalan anas ibn molik roziyallohu anhu bir necha yil ba'zi rivoyatda to'qqiz yil ba'zida o'n yil deyiladi rasulimiz alayhisalotu vassallamga xizmatkor bo'lganliklari bilan faxrlanadilar Abu bakr Siddiq radhiyallohu anhu doimiy hamroh bo'lganligini sohibi g'or ya'ni g'orda birga o'tirganligini eslab faxrlanadilar moz ib jabal radhiyallohu anhu esa rasulimiz alayhisalotu vasallam bilan eshakka minib ketganligini va mana shu bir minib ketishligida bir qancha savollar berganligini eslab faxrlanadilar lekin hech qaysi sahoba nuayman ibn amr roziyallohu anhudek bo'lmagan ekan i bu sahoba o'ziga xos bir fazilat bilan rasulimiz alayhisalotu vassalamning qalbilaridan joy olgan bugun mana shu nuayman roziyallohu anhuni rasulimiz alayhisalotu vaysalam bilan gaplashganlaridagi ba'zi hazillarini eshitib hayron bo'lmang bu zot rasulimiz alayhisalotu vasallamning qalbiga faqat xursandchilik kirtirishlikni xohlagan sahobalardan payg'ambarimiz alayhissalotu vassallam bu sahoba haqida mana shu nuayman ibn amr al ansoriy roziyallohu anhu haqida gapirib aytardilarki nuayman jannatga ham kulib kiradi der ekanlar qarang nuaymanning hayotidagi bo'lgan voqealarni ba'zilari sahih ba'zilari sahih bo'lmaganlari ham bor mana shu hayotlardagi voqealarni ba'zilarini bugun eslaylik nuayman ibn amir roziyallohu anhu payg'ambarimiz alayhisalotu vassallam bilan doim birga bo'lishlikka harakat qilardi juda muhabbatlari ziyoda edi uhud handaq va boshqa ko'p janglarda birga bo'lgan rasulimiz alayhissalotu vassallamning sadoqatli sahobalaridan biri bo'lgan ammo mana shu nuaymanda bir nozik tomoni bo'lgan u hali aroq harom qilinmasdan turib aroq ichuvchi bo'lgan mudminul xamr aroqqa qattiq berilgan bo'lgan mast qiluvchi ichimliklarga keyin harom qilingandan keyin ham u o'zini nafsini boshqara olmadimi yoki <laughs> mana shu yo'lga qattiq berilganmi ishqilib tez tez yana mana shu narsani ichadigan bo'lardi hatto payg'ambarimiz alayhialotu vassallamning oldiga o'zi kelib nuayman roziyallohu anhu yasululloh ya sallallohu alayhi vassallam man bitta ish qilib qo'ydim mani jazolash kerak menga had urish kerak deyar edi ya'ni o'sha mahalda payg'ambarimiz alayhissalom aytadilarki mana shunday mast qiluvchi ichimlikni ichganlarda orqalariga qamchi bilan savolab tarbiya qilardilar kelib aytdilarki ya rasululloh sallallohu alayhi vasallam man mana shunaqa ish qildim mani bir tarbiya qilib qo'ying dedilar rasululmiz alayhissallom uni orqasiga bir e, narsa bilan had urishlikni buyurdilar keyin ketdi yana bir necha kundan keyin yana mana shunaqa tez tez qaytarilaveradi o'zi kelib aytadi o'zi jazolang meni ichib qo'ydim deydida yana tavba qilib yig'laydida yana uch to'rt kundan keyin ichib yana mast bo'lib qoladi yana kelib ya rasulullohm mana shunday qildim oxiri bir kuni hazrati umar roziyallohu anhuni jahli chiqdidaya rasululloh alayhi alam mana shuni bir yo'l yo'qotib qo'ya qolay dedi mana shu ko'p ichaveradigan bo'lib kelgan bo'lsa shuni oxiriga yetkazib qo'yaqolay dedilar payg'ambarimiz alayhisam yo'q unday qilmang bu nuayman ibn amr roziyallohu anhu ollohni va uni rasulini yaxshi ko'radi dedilar qarangki payg'ambarimiz alayhilotu vassalam uni insoniylik zaifligini e'tiborga olib tarbiya qilib uni to'g'ri yo'lga solib boshlab borardilar nuayman esa rasulimiz alayhilotu vassallamni xursand qilib kuldirishda davom etardi hattoki qarang bir kuni payg'ambarimiz alayhissalom sahobalar bilan o'tirguvdi nuayman roziyallohu anhu bozorga kirib bir qancha narsalarni xarid qilib mevalar deysizmi zaytumi baqqoldan yo rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shuni sizga hadiya qilib olib keldim shuni yeng m yesangiz xursand bo'laman deb oldilariga qo'yib qo'ydilar payg'ambarimiz alayhissalom rosa xursand bo'lib yeb haligi narsalarni endi nuayman ibn amir roziyallohu anhu hadya qildi deb sahobalar bilan yeb tugatganlaridan keyin biroz vaqt o'tgandan keyin bozordan haligi tijoratchi kelibdida a rasululloh sallalloh alayhi vassallam noayman sizga deb mendan bir qancha narsalar oluvdi shuni haqqini bermagan edi desa orqasidan nuayman berkinib rasululloh salllohu alayhi vasallamga qarab kularmish uni ko'rib payg'ambarimiz alayhil vassallam axir sen buni hadiya deb aytuvdingu desa ya rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadiya qilib olgani pulim qayerda mana menda pul yo'qku man shunchaki shu narsalarni siz yeyishligingizni xohlab olib kelguvndim buni pulini ham o'zingiz to'lab qo'ying deganlarida rasulimiz alayhisalom kulib yuborgan ekanlar mana shu kulishlariga nuayman oshiq bo'lganda rasulimiz alayhissalom kulibdilarda haligi tojirga pullarni bergan ekan va bunaqa narsalarni tez tez qilib turar ekanlar bu narsalarni olib kelar ekan d a rasulloh alayhilom mana shuni yeb oling sizga ilindim hadiya deb berib ketar ekanda orqasidan keyin mal pulini berib qo'ying deb qo'yar ekanlar payg'ambarimiz alayhissalom har safar nuaymani bunday ishlariga kular ekanlar shuning uchun sahobalar payg'ambarimiz alayhialotu vassalamni nuaymanga bo'lgan munosabatini ko'rib nuayman roziyallohu anhu payg'ambarimiz alayhissalotu vassallamning kuldiruvchisi deb qo'yarekanlar mana shunaqa ko'p kuldirganligi uchun hatto shu darajada bo'lganki azizlar qarang payg'ambarimiz alayhissalotu vassallamni qanchalik darajada fazilatli zot ekanliklarini kechirimli ekanliklarini umuman ta'rifga sig'maydigan go'zal xusni xulqligini mana shu voqeadan ham bilishimiz mumkin bir kuni bir arobi payg'ambarimiz alayhisalotui vassallamni oldilariga tuyada kelib tuyasini masjidni tashqarisiga qo'yib qo'yib payg'ambarimiz alayhisalotu vassalamni oldilariga ba'zi savollarni bergani kirib ketibdilar tashqarida nuayman roziyallohu anhu va bir qancha sahobalar bor ekan ular ataylatdan nuaymanni sal ilhomlantirgan bo'lib mana bu tuya ham juda yeydigan bo'libdida qani endi hozir shuni yesak sho'rva qilsak boshqa degan gaplarni gapirsa nuayman roziyallohu anhu buni so'yaymi sho'rva qilasizlarmi debdi qani shuna qilosani desa ha deb borib haligi tuyani shunday so'yib mana mana buni ko'chadan olib sho'rva qilinglar deb ularga berib de yuboridida buyoqqa o' haligi arobiy chiqib qarasa tuyasi so'yilib yotgan <laughs> go'shtlari olingan voy dod deb baqirishga tushibdi ya rasululloh sallallohu alayhi vasallam qarang nima qildilar <laughs> bular bu tuyamni so'yib ketdilar endi azizlar tuya ular uchun juda katta narsa hisoblangan hozir tasavvur qiling bizni minib yurgan bir avto avtolovmizdaqa haligi arobiy dod deb qolibdi nimaga bunday qilishadi payg'ambarimiz alayhi vassallam ham chiqib sahobalarga kim qildi bu ishni desa ular noyman debdilar qani noayman hona qochib ketdi rasululloh sallallohu alayhi vasallam orqalaridan yuguribdilar qarang noymonni quvlab bir sahobani uyiga kirib bir joyga kirib berkinyapi payg'ambarimiz alayhissalom orqalaridan kiribdida bittasiga ki qarab qani nuayman ko'rmadingmi desa u ko'rmadim nuaymanni deb qo'li bilan bundoq ishora qilib ko'rsatib qo'yibdi rasulimiz alayhissalom shundoq borib bekgan joyidan tortib chiqib nima unaqa qilding? kim senga buni qild deb aytdi desa Nuayman qarab yo rasullohsallalloh alayhi vasallam ana qo'li bilan menga ishora qilgan o'zi aytdi bu ishni işte. ularni aytganini qildim desalar rasululloh alayhi vasallam kulib qo'llarini tuproqni olib yuziga surkab boshini silab hali joydan chiqib keyin hali arobiyni chaqirib tuyasini pulini nechi pul deb tuyalarini pullarini o'zlari to'lagan ekanlar qarangki nuayman mana shunaqa bir ajib payg'ambarimiz alayhialotu vassallamni doimo kuldirib yurardi ekan yani hatto ba'zida sahobalar bilan o'tirganda boshqa sahobalar ham payg'ambarimiz alayhisalotu vassallamni oldilariga kelib nuayman roziyallohu anhuni qilgan ishlarini aytsalar rasulimiz alayhisalotu vassallam hazillashib qilgan gaplarni eshitsa kulardi ekanlar shuning uchun noyman ibn amir roziyallohu anhudi payg'ambarimiz alayhissalom u rasululloh sollallohu alayhi vassallamni yaxshi ko'radi u allohni yaxshi ko'radi u jannatga ham kulib kiradi deb bejiz aytmagan ekanlar demak azizlar biz ham bu dunyoda yashar ekanmiz mana shu hayotimizda har xil voqealar bo'lganda ba'zan do'stlarimizni yani yoki muxlislarimizni ba'zi bir o'zlariga xos bo'lgan hazillarini ham qabul qilishimiz kerak ekanda chunki rasulimiz alayhisalotu vassallam ham qabul qildilar hatto uni erkalatib kuldilar mana bu narsalarni judah jiddiy olmasdan uni bir yurakdan ekanligini u faqatgina rasulimiz alayhissalotu vassallamning ko'ngillarini xursand qilishlik uchungina aytilayotganini bilardilar bizda ham ba'zan ba'zi ulamo ba'zi ustozlarimizni shunaqa bir erkaroq muxlislari shogirdlari bo'ladi ularni ba'zi xatti harakatini ko'rgan buyoqdagilar nega bunaqa qiladi bu odob beodobmi nimaga bunaqa deb qoladilar ba'zida biz kulib Nuham, Nuham, Nuhayman, anh, uquib, ha u endi u ham noayman roziyallohu anhuni o'qib mumkin ustoziga mana shunaqa bir ko'ngillarni olish ma'nosida qilayotgan bo'lsa kerak deb yaxshilikka ke burib qo'yamiz ilohim hammalarimiz bir birimizni mana shunday chiroyli muomala bilan yuzimizga tabassum olib kelib yurishligimizni alloh nasib qilsin hammalarimiz bir birlarimizga qilayotgan muomalamizda albatta odob chegarasidan chiqmasligimizni alloh nasib qilsin payg'ambarimiz alayhit go'zal tabassumlarini eshitishlikda davom etamiz u zotning kulganda yuzlaridan yog'ilgan tabassumida chiqqan nurlarni ko'rishlikni alloh bizga nasib aylasin